Assalomu alaykum do'stlar. Hozir boy bo'lish ham yaxshi. Telefon kelyapti. Alo. Siz ishdan haydaldingiz, uyingiz tortib olinadi, siz ayblandingiz. Nima? Salom do'stlar. Hozirgina men ishdan haydaldim. Endi mana bo'mish bo'ldim. Uyim yo'q, hech vaqam yo'q. Faqat shu telefonim bilan qoldim. Qani, endi bo'mish bo'lib ishlaymiz. Kimdir bormi? Kimda pul bor? Yordam qilinglar, iltimos. Aka, sizda pul bormi? Tur yo'qol, bo'mish yo'qol oldindan yesin. Bollar, hech kim pul bergan yo'q. Oradan 10 soat o'tdi. Endi 4 ta olmos ishladim. 4 ta izumrud. Qornim ochib ketdi. Endi bunga borib ovqat qidiramiz. Xo'sh. Pularim turib tursin. Borib restoranga borib kelay. Sen bo'mish nimaga kiryapsan? Sizga nima? Xo'sh, ovqatlar qayda edi? Bu yerda. Assalomu alaykum, Jitil aka. Qalaysan ukam, nima kerak? Menga ovqat kerak. Bittasi qancha? Bittasi 5 ta beraldan. Menda 4 ta bor xolos-da. Qo'limdagini ko'ryapsan, bo'lsam sog'lom emaslarmi? 5 ta bo'lish kerak. Aka, beravering. Bo'pti, beraman. Bir safarga faqat. Bo'pti. Do'stlar, sandig'ini qaranglar. Nima gapiryapsan? Yo'q, bola. Hozir do'stlar, kam qolib bitta dedi. Mayli, bitta bilan kun o'tkazamiz endi. Bo'pti, oldim. Bo'pti. Bo'mish bo'lish ham qiyin ekan, qorin och, turgani joy yo'q. Endi ish topish kerak. Ish topadigan bitta bor. Alo, assalomu alaykum. Gap ish kerakmi? Aka, ish kerak. Joy yo'q, bo'mish senga yo'qol. Ish ham topilmayapti, bolalar. Undan o'zimni ishimni qilib o'tiraveraman ekan. Steykim deb. Aka, pul bering. Yo'q. Abid bo'ldi. Endi borib bir narsalar qilib ko'ramiz. Do'stlar, jonimga tegdi. Bo'mish bo'lish umuman yoqmayapti. Mayli, aylanib odamlardan pul so'raymiz. Do'stlar, oradan bir ancha vaqt yana o'tdi. Lekin atigi mana 10 ta emerald ishladim. Boshqa nima qilishni ham bilganim yo'q. 10 ta berishdi deydilar. Lekin bu yotoqxonaga yetarmikan? Qani telefon qilaychi? Boshqasi yotoqxona bor. Mana shu uyda ko'p bolalar turadi. Talabalarni bilmadim. Qani nomerga qilib ko'ramiz. Alo, assalomu alaykum. Qalaysan ukam? Yotoqxona qanchadan? Yotoqxona hozir 10 ta izumrud. Okey, kirasiz. Bugunchalikka tunab qolaman. Sen haliga bo'mishmisan? Yo'q, men bo'mish emasman. Aldayapsan, senga yotoqxona yo'q. Yo'qol. Do'stlar, yotoqxona bermadi. Nimaga bo'mish deyapti meni? Mana shu shahardagi eng boy odam men edim, lekin hozir eng kambag'al bo'lsam ham kerak. Hech kim pul tashlamagan. Bitta telefonim bor. Mayli, aylanib yuramiz.
10 akadan pul so'raychi. Oy aka, Aka, pul bering aka, iltimos. Yotoqxonada tunab qolishim kerak. tur yo'qol bobosh. Aka, Men boyman. aka, menga yotib qolgan joy yo'qmi uyingizda? Tur yo'qol, sen boboshga hech qanaqa uy yo'q. Do'stlar, hech kim uy bermayapti. Mayli. Bu nima-yu? Do'stlar, damla borar ekan ichida. Qanaqa damlama bu? Hech kim ko'rmayaptimi? Hozir do'stlar, hech kim joy yo'qda sanab ko'ramiz. Mana do'stlar, hech kim joy yo'qqa kelib oldim. Bino orqasiga. Qani buni damlama nima qiladi? Do'stlar, yo'qolib qoldim. Ko'rmas bo'lib qoldim shekilli. Do'stlar, ko'rmas bo'lib qoldim. Endi hech kim ko'rmasa kerak meni. Qani? Menga qarayapti lekin. Ay, Bu menga kuch ham beribdi. Bitta narsani bittada yo'q qilish kuchi. Ender Dragonni ham bittada yo'q qilsam kerak. Endi eng kuchlisi menman. Do'stlar, ko'rinmasligimdan foydalanib sekin pullarni o'g'irlaymiz. Restorandagi. Xo'sh. pul nimaga? Pulda kim yuribdi, hech kim yo'q. Shitilaga. Sandiq o'zidan-o'zi ochilyapti. Yo'q, boy yo'q. Yopilib qoldi. Kim bormaydi? Do'stlar, sekin qochamiz. Yaxshi olib oldik narsalardan. Qo'riqchilar, eshikdan kimdir chiqdi, ushlangini. Do'stlar, qo'riqchilar chiqayapti. Yo'q do'stlar, meni qamoqxonaga qamab qo'yishdi. Qanday qilib ko'rishdi meni bilmadim. Lekin qochib ketishga urinaman bu yerdan. Birinchi qism tugadi, ikkinchi qism chiqish uchun 30 ta like yig'ib beringlar iltimos. Bo'lmish hayoti birinchi qism tugadi.